Qor bo'lishiga qaramay havolari iliq, yaxshi. Виноград почем продается такой? 260. 260 рублей, да? А мандарины? Мандарин 140, 150. 140, 150, китайский, да? Хороший, да. Свеж хороший, да. Ага. А яблоки такие азербайджанские? 190, 200. 190, 200. А такие? То же самое. Такая же цена. А груша, конференция? Груша 2 900. 2 900. 12-13 килограмм, да? А мандарины? 400, Южная Африка. Южная Afrika. Сколько килограмм там? 10. 2000, да? Hormang, akajon. Bu uzumlar qayerdiki ekan? Xitoy. Nechi pul sotyapsizlar? 350 dan. Mana bejirim bir qatordan chiroyli. A xurmo Ozarbayjonniki? Ozarbayjonniki. Qanchadan ketyapti bular? 100 dan. Kishmish o'zimizniki. Qanchadan? O'zimiz 120 so'm. 120 dan. Toifalarchi? Toifa 150 so'm. 150 dan Toshkentniki. A limon Toshkentniki qanchadan? 400 so'm. 400 so'm. Husaynchi? Husaynni 130 so'm. 130. Ha, Toshkentning pomidorlari? Bu shirin so'm 350 so'm. 350 dan shirini. A semerenkalar? Qirg'izistonniki 85 so'm. Qirg'izistonniki 85 so'm. A mana bu pomidorimiz? Toshkentniki 180. 180 dan. Ketish qalay bo'lyapti, aka? Ketish yaxshi aka, endi sovuq tushib kutyapmiz. Sekin sekin. Xudo xohlasa sezon kelyapti. O болгарский lar Xitoyniki? Ha, Xitoyniki 300 so'm, Острые. To'g'risi qizillari 300 so'm, 300 rubldan. 380 so'm, Sarig'lari 380 dan. Ana cherry pomidorlarimiz 310 dan. Bulari qadoqdagi 330. 330. Chiroyli qadoqlari zo'r. A? Avokado почем? 1800. 1800. А чей она? Израильские, да? А баклажаны почем? Баклажан иранский, да, 220. 220. Mana turishini qaranglar. Bir donalab paketlab chiqqan. Gap yo'q tovarlarga, qadog'iga. А лук красный? Ялтинский, да, 170. Ялтинский 170, да, вот такие. А виноград откуда? Иногда Турция. Турция. Почем она? 280. 280. Mana qaranglar, Turkiya ham mana shu qadoq ko'rdi, akalar, mana bunday qilib. Она и не развалится в одном месте, вот на продаже хорошо, когда розница продает. Вот туда надо проходить. А груши вот такие почем, Аксакал? 192. 192 рублей килограмм. А гранат азербайджанский? 150. 150. Как aka торговля?